Assalomu alaykum. Siz bilan jurnalist News Sport informatsion xabarlari. Bugungi dasturimizda Yevropa top 5 ligalari klublari ichida joriy mavsumda ochko yo'qotmagan bitta jamoa qoldi. Yevropaning top 5 ligalarida navbatdagi tur o'yinlari ortda qoldi. Ushbu bosqichga keliboq ochko yo'qotmagan faqat Real Madrid bo'lib turibdi. Madridliklar La Ligada 4-chi turda Betisni mag'lubiyatga uchratdi. Qayd etish kerakki, Betis ham ushbu o'yinga qadar g'alabali seriya qayd etayotgan edi. Yana bir ochko yo'qotmagan jamoa Arsenal esa Old Traffordda Manchester Unitedga yutqazdi. Real Madrid 2017 yildan beri ilk bor Betisni o'z uyida mag'lubiyatga oldi. Real Madrid jamoasi 2016-2017 yildagi mavsumdan keyin birinchi marta mavsumni ketma-ket 4 ta g'alaba bilan boshladi. Ronaldo eng yomon seriyalardan birini qayd etmoqda. Cristiano Ronaldo Premier Liganing golsiz seriyalar davom etmoqda. Manchester United hujumchisi APLda ketma-ket 7 ta o'yinda gol ura olmadi. O'tgan yilgi mavsumni ham qo'shib hisoblaganda, bu portugaliyalikning 2008-2009 yilgi mavsumdan beri chempionatda eng yomon seriyasidir. O'shanda u MU'da Premier Ligada 9 ta o'yinda golsiz seriyani qayd etgan edi. Eslatib o'tamiz, joriy mavsumda gol ura olmayotgan 37 yoshli hujumchi 7 ta o'yinda atigi 2 tasida asosiy tarkibda maydonga tushgan. Do'stlar, agarda videomiz yoqqan bo'lsa, like bosib obuna bo'lishni unutmang, kommentariyada o'z fikrlaringizni yozib qoldiring.